Hammaga assalomu alaykum, aka ukalar. Shu angiz gibrid novvoslarimiz sotiladi. Mana ikki dona buqamiz bor. Mana shu местный novvos. Bo'ylari mashinasini 125 chiqaveradi, xudo xohlasa. Mana gibridimizni novvosimiz, akalar. 120 ga olaverasizlar. Mana yemoq ichmoq sog'liqlari, salomatliklari zo'r. Gibrid novvos, mana go'shtdor buqa 120. Narxlari manasini 26 million so'm, ozgina xayri bor. Mangus gibridimiz 26,5 million so'm, ozgina xayri bor. Qiziqqan aka ukalarimiz aloqaga chiqaverasizlar, xudo xohlasa. Adresimiz Miro Asakaga, Asaka Miro Gaydi yonida. Ikki dona ko'chat novvoslarimiz mana sotiladi, xudo xohlasa. Yemoq ichmoqlar, sog'liqlar joyida. Go'zal buqalar, xudo xohlasa. Ikkovini bir joyga olaman degan aka ukalarga kelishtirib beraveramiz jupini, akalar. Manasini gibridni 26,5 million so'm, ozgina xayri bor. Manosini 26 million so'm, ozgina xayri bor. Jupi bir joyga qiziqqan akalar aloqaga chiqaverasizlar. Telefon raqamlarimiz 50 506 21 11. Xudo xohlasa novvoslarimiz sog'liq salomatliklari zo'r. Videolarimiz yoqqan bo'lsa like, podpis bosib, chorvaga qiziqadigan aka ukalarga tarqatib qo'yasizlar, aka ukalar. Xudo xohlasa yangi videolarimizni kelsa kuzatib, yoqqan bo'lsa novvoslarga aloqaga chiqaverasizlar. Mana ikki dona ko'chat buqamiz mana.